Yaxshimisan, jigarim? Tuzukmisan? Sonlaring yaxshimi? Ko'rinmaysan. Telefon ham qilmaysan, man qilmasam. Qanaqasan o'zing? Hozir menga qara, men bilan olib o'tirmay, nima qo'yib bering? Ko'rami? Joymi? Mana hozir. O'zing yaxshimisan? 2 oydan beri qayerda yuribsan, o'zgarib ketganingni qara. Oldinlaringni qara. Qalaysan, ishlaring bo'lyaptimi? Voy voy voy, ancha o'zgaribsan lekin. Ulg'ayibsan. Mana oshi ham olib kelibdi. Mana oshi ol, voy voy ol. Mana. Ol, yaqin. Man bananadan olib beraymi? Seni ko'ribchi, bilan xursand bo'ldim, do'stim. Boringga shukur, yaxshiyamsan, bor ekansan. Sen bilan dardlashib maza qilaman deb o'rtoq. Qani ol, ol. Mana sukuradan ol. Ol. Yana nima qilib bering? U narsa yetib olaymi yana? Ol, ol. Zo'r chiqdi. Ha. Menga qara, Zafar oshda ko'rinmading. Sani aytmadimi? Qanaqa osh? Mani aytgani yo'q. Voy iflos. Hali u osh ham qildimi hali? Voy to'nka, mani aytmadi lekin. Menga qara, nima haqorat qilasan? Bu o'zi yaqin odamdan teri terib aytgan. Hali men yaqin emasmanmi? Voy u iflos manikiga ham borgan. Voy borgani mayli, Sabo ham sodir bo'lgan. Iflos mani aytsa bo'lardi-yu bu. Hayvon. Voy bilan. Men o'zim o'tirsa qora tappa. San Zafarga aytmadingmi? Mana nimaga aytmading? Nima, endi sen yaqin bo'lib qolding, biza uzoqlashib qoldikmi? Endi sani puling ko'p-da, Odam ajratadigan bo'lib qoldimi hali bu? Ha, hali ko'ring uni. Hali ko'rasan. Uzib olaman bu bolani. Hali ko'rasan, uzib olaman. Ye, Voy, limonmi? Birincisi uzumni otding, indamadim. Ikkinchisida limonni otding, indamadim. Qora tappa. Endi o'rtoq, sen mendan xafa bo'lma. Endi aytmaganiga jahlim chiqib ketdi-da. Kelib mani aytmaydimi? Men uni qanaqa yaqin edim? Yoshidan birga katta bo'lgan bo'lsa, yaxshi yomonni birga ko'rgan bo'lsa, mani ham aytmaydimi? Mani ye, shunga kuyib ketyapman, kuyib ketyapman. Ye. Ha, sani aytmagani yaxshi bo'pti. Xoms emas. O'zi san bilan o'tirgani o'zi ahmoq. Allohu akbar. Ey, shoshma, ey, qayerga ketasan, ey, sho'rva bor hali. Qora yaloq.